Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan yana men Elmon Otqo'yim. Kutilmagan sovg'a loyihasi bilan Surxondaryo viloyati Serobod hakimobodga yetib keldik. Hakimobodda bugun Xosiyat ayamizni shukrona kunlari bilan tabriklagani kelganmiz. Xudo xohlasa esda qoladigan, yodda qoladigan qilib o'tkazamiz degan umiddamiz. Chiroyli qo'shiqlar bilan kirib boramiz. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Yonginamdan hech chilmagan, allalab tinim bilmagan, hech kimlardan kam qolmagan, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Qarsa salib qo'yamiz. Assalomu alaykum barcha-barchalaringizga. Allohga shukrona bo'lsinki, qarangki bugun bir fayzli, barokatli kunda Alloh nasib qilib, muborak juma kunida va yilimizning oxirida bugun Xosiyat ayamizni shukrona kunlari bilan tabriklagani YouTube'da Elmurod Muqimov kanali kutilmagan sovg'a loyihasi va jamiki farzandlaringiz, kelinlaringiz, nabiralaringiz nomidan keldik. Ular shunaqa chiroyli niyat qilgan ekan, Alloh nasib qilib bizni onajonimiz bizga shuncha mehr berdilar, tarbiyalar berdilar. Endi onajonimiz uchun biz qancha ishlar qilsak kam. Shuning uchun bugun shunaqangi sovg'alar olib boringki, onajonimiz uchun biz shunaqa chiroyli niyatlar qildik. Xudo xohlasa onajonimizni hech bo'lmaganda umra safarlariga olib borib, onajonimizni hojiona qilish bizlarga nasib qilsin degan chiroyli niyat qilgan ekan. Bitta qarsa chalib qo'yamiz-da. Onajon, siz uchun to'xtab turasiz. Siz uchun islom dinida eng muqaddas kitob hisoblangan Qur'oni Karim kitobi, Zamzam suv, misvoq, mushtikambar, undan tashqari esa chiroyli joy namozlari olib keldik. Mahkam qisib niyat qiling ona, Alloh nasib bugun biz olib kelgan bo'lsak, Xudo xohlasa Baytullohga ziyoratga borib, o'zingiz Zamzam suvlar olib keling. Bu qo'shiq siz uchun. Mana boyligim, eng chiroyligim, mehribonim onajonim siz. Omadim baxtim, siz toju taxtim, jonajonim onajonim siz. Hey, omadim baxtim, siz toju taxtim, jonajonim onajonim siz. Atri gulimsiz, marvari durimsiz, hazinamsiz, onajonimsiz. Atri gulimsiz, marvari durimsiz, hazinamsiz, onajonimsiz. Nafis gulayim, biram muloyim, farishtamsiz, onajonimsiz. Hey, nafis gulayim, biram muloyim, sarishtamsiz, onajonimsiz. Man boyligim, eng chiroyligim, mehribonim, onajonimsiz. Omadim baxtim, siz toju taxtim, jonajonim, onajonimsiz. Qarsa chalib qo'yamiz. Onajon, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Siz uchun chiroyli niyatlar qilamiz. 100 ga, 150 ga kiring demaymiz. Chunki Alloh emasmiz. Alloh bergan umrni ko'ring. Alloh bergan umrda mana shunaqa farzandlar, yaqinlar, nabiralarni doim eng sevimli onajoni, momajoni bo'lib yurish sizga nasib qilgan bo'lsin. Onajon, shu farzandingiz ikki og'iz shirin tilak va chiroyli gullarni topshiradi. Onajon, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Nima aytgan bo'lsangiz, niyatingizga deng. Bu qo'shiq siz uchun, ketdik. Ona,
dünyada anacan Yavlar yolum kısalmaydı hiç kaçan Ana, ana, anacan Mehriban canacan, anacan Siz varsız dünyada anacan Yavlar yolum kısalmaydı hiç kaçan Bu kara gözler beni düşünmez Yırak gitsen vefa kılanmaz Siz birgen mihrini bir almaz Bir gün gitsen vefa kılanmaz Siz birgen mihrini bir almaz Bir gün gitsen vefa kılanmaz Ana, ana, ana can Sizin varsız dünyada anacan Yavlar yolum kısalmaydı hiç kaçan Ana, ana, anacan Mehriban canacan, anacan Sizin varsız dünyada anacan Yavlar yolum kısalmaydı hiç kaçan Her şey sana koyamaz Onajon tug'ilgan kunlarim muborak bo'lsin. Alloh nasib mana yil so'ngida va muborak juma kunida yaxshi niyatlar qildik. Alloh nasib bugun biz gitarist ukamiz bilan sho'x qo'shiqlar bilan ona deb kirib kelgan bo'lsak darvoza ensan. Alloh nasib Baytullohni ziyorat qilib oppoq liboslarda kelamiz endi kelasi safar xonadoningizga hoji to'ylarga mehmon bo'lish bizga nasib ro'za aylagan bo'lsa. Onajonim uchun bitta chiroyli qarsa qo'yamiz. Onajon har bir tug'ilgan kunlarimiz bo'ladiki, ularni chiroyli shirinliklarsiz tasavvur qila olmaymiz. Ushbu shirinliklar ham siz uchun ona hayotingiz uchun shirinlikdek totli bo'lib bo'lsin. Kenelar davraga aziz mehmonlar, akayu kalar, opa singillar, davraga keng oling ey qadrdonlar. Bugün onamni tug'ilgan kuni davrani keng yoring ey qadrdonlar bugun onamni tug'ilgan kuni tabriklaymiz tug'ilgan kuningiz onam sizga baxt kuningiz muborak yuz yil yashang istaydi barcha omad yor bo'lsin sizga tabriklaymiz tug'ilgan kuningiz onam sizga baxt kuningiz muborak yuz yil yashang istaydi barcha omad yor bo'lsin sizga har zaman qo'yamiz Bugun onajon qarang, sizni hurmat qilib qancha yaqinlar, qarindoshlar kelgan. Bugun kimdan chiroyli niyat eshitamiz? Onajonimdan eshitamiz a. Keling onajon. Chiroyli duolar bilan. Bugun mana hamsiyam Xosiyatxonni tug'ilgan kuni ekan. Tug'ilgan kuni bilan tabriklaymiz. Hamisha bolalarini boshiga, nevaralarini boshiga sog' salomat bo'lsin. Uzoq umr ko'rsin. Rahmat siz. Qarsa salom qo'yamiz. Yana kimdan? Kelinglar, yaqinlar, qarindoshlar, bugun yaxshi kun, yaxshi kunda eng chiroyli tilaklaysam. Ukalaridan kelgan ekan. Keling aka. Xijolat bo'lyaptilar. Keling. Kelinglar, onajonlar, kimdan eshitamiz? Opajonlar, kelinglar qani. Qaynonam juda ham yaxshi ko'raman. Yuzlarga kirib yursin, nasib bo'lsa baxtimizga sog' bo'lsin. Har bitta ona o'z farzandiga qanday mehr bersa, ziyoti bilan berib qo'yibdi. Qaynonaligini bildirmaydi. O'zini farzandiday ko'radi. Juda ham yaxshi ko'raman qaynonamni. Har safar ko'raman. Keling opa. Xosiyat tenga sizni tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Oila nomimdan, farzandlarimdan, xo'jayinim nomidan chin qalbimdan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Bolalaringiz boshiga doim boshatib bering. Qarsang chalib qo'yamiz. Onajon tug'ilgan kunlaringiz, shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. Opalari, singillari bittasi qani eng chiroyli niyatdi. Mana men o'zim keldim. Eng chiroyli niyatdi. Yuragidagi. Keling. Apa canım tug'ilgan kuningizni ham tabriklayman. Yuzlarga kiring, bolalaringizga bosh bo'ling. Doim shunday bahorni ko'pini ko'rib yurishingizni tilab qolaman. Bolalaringizni
Hacı kapı arşın niyeti kılaman. Kalsın sana koyamız. Onacan tuğulgen günüyüz bu araya basan. Allah'a nasip tortu koyup koyamız. Onacan, kalem bugün yakışık gün, faizlik gün, yakınlar yığılgen. Bugün sizde hürmet kılıp çünkü yakınlar. Farzandlar, kelinlar hammasi yig'ilib, biz onamizni xursand qilaylik deb harakat qilishyapti. O'sha jamiki farzandlarga, yaqinlarga eng chiroyli niyatlaringizni aytasiz. Mana shu meni hurmat qilib kelgan aziz singillarimga, mehmonlarga, qo'shnilarimga hammasiga baxt, omad tilayman. Mana shu yangi yilimiz hammaga omad, baxtli yil bo'lsin ilohim. Qarsay salom qo'yamiz. Dugonalariga bir ikki og'iz chiroyli niyatlar aytsinlar. Kelingizlar. Assalomu alaykum qo'ni qo'shnilar. Yangamni hurmat qilib kelgan barcha aziz mehmonlar. Yangamni bugun tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman. Ilohim bundan ziyod kunlarni ko'rib, hojona bo'lib yurishlarini tilayman Allohdan. Rahmat. Kelingizlar. Dugonamiz bunday bahorlarda kun tegib matasini ko'rsin, bolalarini baxtiga, qo'shni-qo'shnilar baxtiga baxtli bo'lsin, hojona hojona bo'lib kelsinlar, bolalar sog' bo'lsin, safardagi bolalari ham mana tabriklab jo'natib, tabrik rahmat shularga ham, bolalarini baxtiga yuzlarga kirib yursinlar dugona. Onajon tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Jamiki shohrdagilarda juma ayyomlari bilan va yaqinlashib kelayotgan yangi yil bayramlari bilan sizni yurakdan tabriklaymiz. Kimningdir Alloh nasib qilib bu yilda qanaqadir ushalmagan orzulari kelasi yilga ushalishi tilakdoshimiz. Endi onajon farzandlaringizga ham chiroyli niyat qilamiz. Qarang sizni jamiki farzandlar, kelinlar qancha hurmat qilar ekan, yaxshi ko'rar ekan. Alloh nasib ularga shunaqangi chiroyli niyat qilamiz. Onajonni qancha hurmat, izzat qilib turgan bo'lsa, Alloh nasib ularga ham farzandlaridan bundan mingcha nohurmat izzatlar ko'ris, nasib ro'za aylagan bo'lsin. Eng asosiysi yurtimiz tinch, oilangizdagi oqibat hech qachon yoqilmasin. Endi chiroyli qilib shirinlik kesamiz. Onajonimni o'rtaga olamiz, tort kesish marosimini o'tkazamiz. Shoq qo'shiq bilan. Kelinglar davraga aziz mehmonlar, akayu ukalar, opa singillar, davrani keng yoring ey qadrdonlar. Bugun onamni tug'ilgan kuni, davrani keng yoring ey qadrdonlar. Bugun onamni tug'ilgan kuni, tabriklaymiz tug'ilgan kuningiz onam sizga, baxt kuningiz muborak, yuz yil yashang, istaydi barcha omad yor bo'lsin sizga. Tabriklaymiz tug'ilgan kuningiz onam sizga, baxt kuningiz muborak, yuz yil yashang, istaydi barcha omad yor bo'lsin sizga. Kelinglar davraga aziz mehmonlar, akayu ukalar, opa singillar, davrani keng oling ey qadrdonlar. Bugun onamni tug'ilgan kuni, davrani keng oling ey qadrdonlar. Tug'ilgan kuni tabriklaymiz, tug'ilgan kuningiz onam sizga, baxt kuningiz muborak, yuz yil yashang, istaydi barcha omad yor bo'lsin sizga. Tabriklaymiz tug'ilgan kuningiz onam sizga, baxt kuningiz muborak, yuz yil yashang, istaydi barcha omad yor bo'lsin sizga. Har sakson qo'yamiz. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin onajon, yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Yo, mana shu eshikni mana shu yerga kelamiz, bitta sho'x qo'shiq gitarist ukam qiladi, kalonkalarimiz bor. Maza qilib bitta chiroyli o'yin qilaylik, keyin tug'ilgan kunni birgalikda davom ettiraveramiz. Shamshon
geçme gel canana vurma günça. Ala göz boy boy, kara göz boy boy. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy boy. Başında gencimler karşında, para romal başında, gencimler karşında, özün neçə yaşında, özün neçə yaşında, kaybı alan başında, kaybı alan başında. Dələdəki paxtanı qızlar qıldı yayana. Dələdəki paxtanı qızlar qıldı yayana. Yaxşı görgən yarımdan, yaxşı görgən yarımdan, şu qız qıldı beyana, şunlar qıldı beyana. Ayvanını savalım, lab yine yüz mazalı, ayvanını savalı, lab yine yüz mazalı. Şu gün akşam gelmezseniz, şu gün akşam gelmezseniz, küngülsüz de kapalı, küngülsüz de kapalı. Hay yürüdüm ki pari gelen, gelər sallana sallana. Hay gördüm ki pari gelər, gelər sallana sallana. Al şunu külün al bayra nazar nazara. Ala göz, kara göz, ala göz gel bana, kara göz boy boy.
göz boy boy, kara göz boy boy, ala göz boy boy, kara göz boy boy, ala göz gel bari, kara göz gel bari. İşlerim yürüşüp ketsa gelme gel. Kamlarım, g'amlarim bo'lsa butun hal. Dunyoni bir chetga qo'yib eng avval onamni Makkaga olib boraman. Kaftidan qadog'i ketmagan hamon men nodon qadriga yetmagan hamon. Mehrimga hech davo etmagan hamon onamni Makkaga olib boraman. Qo'yganman ko'nglimni ko'ngliga solib. Orzuyim ushalmay ketmasa qolib yo'l bo'yi ortimga orqalab olib ona jonimni Makka tillolarga olib boraman. Men yomon u u yaxshi ko'rgani haqqi. Bormasam kelib hol so'rgani haqqi, jonidan menga jon bergani haqqi. Onamni Makkaga olib boraman. Dunyoni ortidan ketsam galgiroq. Kutguvchim ko'z yummay uchirmay chiroq. Yuzida ajinlar. Sochlari oppoq. Onamni Makkaga olib boraman. Onamdek mehribon kishim bormi? Yo'q. Bo'lak kim ulchalik menga zormi? Yo'q. Chin do'stim, farzandim, jigar yormi? Yo'q. Onamni Makkaga olib boraman. Faslning farqi yo'q. Yoz, ko'klam, kuz, qish, aytingchi dunyoda bitganmi hech ish? Ketib qabri uzra unmasdan qamish. Onamni Makkaga olib boraman. Jilmayar ko'nglida yashirin arzi. Bo'ynimda osiqlik, farzandlik qarzi Allohning xohishi. Eh, mo'minlik farzim. Onamni Makkaga olib boraman. Ishlarim yurishib ketsa galmagal. Kamlarim, g'amlarim bo'lsa butun hal. Dunyoni bir chetga qo'yib, eng avval onamni Makkaga olib boraman.